Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimiz boshlaymiz. Bugungi ma'ruzamiz mavzusi strukturaviy ishonchlilik. Har galgida ikkinchi slaydda ma'ruza rejasi va ma'ruza davomida foydalanilgan tayanch so'zlar va iboralar keltirilgan. Birinchisi, strukturaviy ishonchlilik. Holat yomonlashgan ko'prikning aniq samaradorlik prognozi. Cheklangan texnik xizmat fondining xizmat muddatini oshirish uchun samarali tarqalishiga olib kelishi mumkin. Umuman olganda, oldin qayd etib o'tilgandek, ko'prik holatini yomonlashtirish mexanizmlari turli xil atrof muhit va noaniqlik tufayli mexanik kuchlanishga juda bog'liq. Shu sababli strukturaviy samaradorlik baholanishi va ehtimollik konsepsiyasi va strukturaviy ishonchlik nazariyasi yordamida prognoz qilish kerak bo'ladi. Strukturaning ishonchliligi funksiyasi holati quyidagi ifoda orqali ifodalanadi. 18-3 ifoda. Ishonchlilik PS va ta'mir talablik holati PF quyidagicha hisoblanadi. Quyidagi 18-4A va 18-4B ifodalar. Ishonchlik indeksi beta esa quyidagicha aniqlanadi. Beta barobar F minus 1 darajada qo'lchida 1 minus PF. 18-5 ifoda. Xavfsizlik holati uchun holat funksiyasi G funksiya X chegaradagi holati va standartdan normali fazo ta'minlashni talab qiladi. Mana quyidagi formula ko'rsatildi. Ikkinchi ishonchlilik tizimi. Mavjud ko'priklarning ishonchligini barcha komponentlari to'shama, to'sin va tirgak va barcha ehtimoli egilish, bukilish, uzunasiga bukilish va toliqish nosozliklarni inobatga olgan holda to'g'ri baholash mumkin. Ishonchlilik tizimi tahlilda to'g'ri keladigan modellashtirilgan ketma-ket tizimda, parallel tizimda yoki ketma-ket parallel tizimda asoslash mumkin. Bu uchta nosozliklar ehtimollari PF tizimlari quyidagicha ifodalanadi. 18-6, 18-6B, 18-6C ifodalar. Uchta tarkibiy qism va tizimlarning chegaraviy holati shundaki ular 18-6A rasmda ko'rsatilgandek o'z ichiga sonlarni oladi. X1 va X2 normal o'zgaruvchan o'zaro mutanosib bo'lsa, tarkibiy qismning ishonchli indeksi beta va modellashtirilgan tizim ham bu rasmlardagi taqdim qilinadi. Mana 5-ta ko'rinish. 3-ta tarkibiy qism bilan modellashtirilgan tizim. Birinchisi A ketma-ket, B parallel, C parallel ketma-ket, D ketma-ket parallel yana va E ham ketma-ket parallel. Vaqtga bog'liq ishonchlilik. Vaqtga bog'liq ishonchlilik tahlili noaniqlik tufayli yomonlashgan ko'prikning hayotiy sikl texnik xizmatini boshqarish uchun ratsional yo'l hisoblanadi. PS funksiyasida ishonchlilik T vaqtda 18-4A teylamadan foydalanib quyidagicha ifoda qilinishi mumkin. 18-7 ifoda. On sakkiz besh davomi
18, 5, 6 rəsmlərdə standart normal faza işançlı indeksləri türlü xil tərkibi qısımlar vakit-məkit tizim və paralel tizimlər üçün qorsatılgən. Birləşkən işançlilik PS və BET işançlilik indeksi 18-7-1 rəsmlə qorsatılgən. T, tur yıl üçün vaqtda PS işançlilik 18-4A teynəmədə faydalanıb soplangan. X1-X2-ni HF ham normal, çox ham normaldır. T, tur 3-ci yıldə X1 və X2-nin orta və standart ağış qiymətə tegişli rəvçdə 636 və 219-32-yə teyindir. Bu misalda X1 və X2 özgəruçu vaqtga bağlı qarşılik və yükləmə samarası təsirləngən. Tegişli rəvçdə köprün yomonlaşış holati bilan birləşkən. Hayotiy sikl tahlilida tekshirish, monitoring va saqlov texnik xizmat ko'rsatish. Holat yomonlashgan ko'priklar bir xil va bir xil bo'lmagan vaqt oralig'ida tekshiriladi va ta'birlanadi. Tekshirish maqsadi va strukturaviy sozlik monitoring ehtimoli shikastni topish va belgilab olishni, ko'prik texnik xizmatini baholash va prognoz qilishni va ishonchli texnik xizmat rejalashtiruvchi ma'lumot taqdim qilishni o'z ichiga oladi. Tekshirish mosligi va strukturaviy sozlik monitoring usuli kutilgan shikastlanish turlari, ehtimoli shikastlanishni aniqlanishi va xarajatni hisobga olgan holda tanlanishi kerak. Texnik xizmat tanlovi odatda hayotiy sikl o'tkazuvchanligiga va xarajatga ta'sir ko'rsatadi. Samarali texnik xizmat strategiyasi uchun texnik xizmat turi, strukturaviy o'tkazuvchanlik va yomonlashgan ko'prikning hayotiy sikl xarajati bo'yicha texnik xizmatning samaraliligini hisobga olgan holda tanlanishi kerak. 18-7 rasmda vaqt o'tishi bilan X1 va X2ning vaqtga bog'liq ravishda buzilib ketmaslik ehtimolligi PS va GX hot funksiyasiga bog'liq bo'lgan BETA ishonchli koeffitsient indeksi keltirilgan. Tekshirishning samaradorligi va o'tkazuvchanlik qobiliyati va xizmat muddati prognoz bo'yicha monitoring. Korroziya tufayli yomonlashgan temir-beton strukturasini tekshirish usullari: birinchi, korpusni tekshirish; ikkinchisi, qatlamni tekshirish; uchinchisi, qoplama ichini tekshirish; to'rt, xlorid ion tarkibini tahlil qilish; 5, elektr orqali uzilishini tekshirish; 6, korroziya potensialini tekshirish; 7, korroziya o'lchamini tekshirish va 8, petrografik tahlillar o'tishga oladi. Korroziyaviy shikastlanishni aniqlash uchun o'rnatilgan korroziya datchiklarini ikki toifaga ajratish mumkin: fizik-kimyoviy va elektr-kimyoviy turlaridir. Ular strukturasidagi toliqqa yorni aniqlash uchun odatda quyidagi tekshirish usullaridan foydalanadi. Birinchisi, vizual tekshirish; ikkinchisi, bo'yoq yoriqlar tekshiruvi; uchinchisi, magnetik zararlar tekshiruvi; to'rtinchi, ultratovush tekshiruvi; beshinchi, akustik emissiya tekshiruvi; oltinchi, rentgenografik tekshiruv. Toliqqa yorni tekshirish uchun yuzaga o'rnatiladigan tok va vihrdan, akustik to'lqindan va elektrokimyoviy toliqqichdan ham foydalansa bo'ladi. Tekshiruv va monitoring ma'lumotidan samarali foydalanish hayot sikl texnik xizmati iqtisodiy rejalashtirishga olib kelishi mumkin. Ko'prik hayotiy siklini baholashda maqsad shuki, ko'prikning o'tkazuvchanligini prognoz qilish bilan bog'liq aniqlikni oshirish va optimistik noaniqlik kamaytirish hisoblanadi. Xizmat muddatini prognoz qilishda tekshiruv va monitoring ma'lumotlaridan foydalanib, ko'prik o'tkazuvchanligining samarali yangilanishini 14-8 rasmda ko'rsatilgan. Agar yangilangan natijalar ko'prik o'tkazuvchanligi yomonlashuv tempi boshlang'ich prognozga qaragan kamayishi va yuqorilashi ko'rsatsa, mos ravishda yangilangan prognoz xizmat muddati T,
boshlang'ich prognoz muddatini ko'rsatkichli qaraganda ham hisoblanadi. A holatda bu xususiyatlar ta'sirlangan va ko'rsatilgan. Ko'prik o'tkazuvchi noaniq prognoz strukturasi yomon qolishi xavfi ostida qolishi mumkin. Bu holatda boshlang'ich prognozga xizmat muddati yangilangan prognoz xizmat muddatiga qaragan qisqa bo'lishi mumkin. Shuning uchun yangilangan tekshiruv va monitoringdan olingan ma'lumotlar orqali ortiqcha kerakmas yangi xizmat harakatlaridan qochish mumkin. Quyida ushbu ma'ruzamizga taalluqli nazorat savollari keltirilgan. Shu bilan ma'ruzamizni nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.